Съёмка ketyapmiz. Xudo xohlasa, inshaalloh ishimiz yaxshi bo'lsin, iloyim. Yulduzlar qatorida yulduz bo'lib yuring. Mana Gulsar opam Yakubovani uylaridaman. Hozir съёмка ketyapman, inshaalloh. Shularni yo'lini bersin ustozimni, iloyim. Ketyapmiz mana. Gulsar opa, ustozimni uylaridamiz, ketyapmiz. Ha, Gulsara Yakubova, shularni yo'llarini bersin menga Allohim. Ilohim. Mana Allah tüyünü versin kuzum. Güzel yolumuzu versin ilohim. Yolg'iz o'g'limni baxtini bersin. Xudoyo xudovanda oydin bo'lib borib, oydin chiqib, yaxshi asulalar aytib, o'yinlar qilib.